Assalamu alaykum aziz talabalar. Ensemble sınıf fanından sizlerge birinci mavzunu takdim etmekçiman. Birinci mavzumuz ensemble sınıf fanının maksadı ve vazifeleri. Ensemble sınıf fanının maksadı, talabalarının oku cerrayonunda olgan bilimlerini mutaxassis sıfatıda mücessamlaştırış, keyingi okutuvchilik faoliyatida cholg'u asboblarida icra etişini tashkil qilish yo'llarini, talaba ve okuvchilarning o'qishdan bo'sh vaqtlarini to'g'ri tashkil qilish, madaniy merosga to'g'ri yondashishga ularning tafakkur va hissiyotlarini rivojlantirib borib, g'oyaviy, badiiy va ma'naviy tarbiyasiga ijobiy ta'sir ko'rsatish. Ushbu fan orqali talabalar cholg'uda milliy musiqiy asarlar va milliy xalq kuylarini yuksak badiiy did bilan ijro etish malakalarini takomillashtirishga alohida e'tibor beriladi. Darslar jarayonida ta'limning tarbiya bilan mushtarakligiga erishish maqsadida talabalar yuksak axloqiylik, milliy ong, milliy tuyg'u, milliy iftixor, vatanni sevish va ardoqlash hislarini tarbiyalab borish ham asosiy maqsad va vazifalardan hisoblanadi. Ansambl sınıf fanining vazifalari, ansambl ijrochiligi bo'yicha talabalarni cholg'u ijrochiligi tarixi, ijrochilikda cholg'ularning shakllantirilishi haqida ma'lumotga ega bo'lishi, ansambllarni tashkil qilish haqidagi nazariy va amaliy bilimga ega bo'lish, ijrodagi usullar, ya'ni cholg'u zarblari, usullari, shtriflari, doira usullari, bezaklardan unumli foydalana olish, cholg'ular ijrosida unison va ko'p ovozli musiqiy asarlarni o'rganish, tahlil qila olish, cholg'ular haqida qiziqarli suhbatlar o'tkaza olish, umumta'lim maktablarida turli xil ansambllarni tashkil eta olish, repertuar tanlay olish, konsert chiqishlarini uyushtirish malakalarini egallashdan iborat. Musiqiy pedagogik faoliyatga tayyorgarlikni shakllantirish musiqiy estetik qarashlar, ularda yuksak badiiy musiqiy didni shakllantirishdan iborat. Talabalarning ushbu fanni o'zlashtirishlari uchun ular turli xil texnik ijroga erishishlari va zamonaviy cholg'u usullarida bajara olishlari, ijro etish ishlarini mavjud darslik, ma'ruza matnlari, tarqatma materiallar, elektron materiallar va ko'rgazmali vositalardan unumli foydalanib dastur tuzishlari hamda uni amalda bajara olishlari kerak. Bunda asosan talabalar ma'ruzalar matnlarini o'rganish, uni amaliyot ishlari bilan birgalikda olib borish hamda amaliy mashg'ulotlar bajarish ko'nikmalarini hosil qilish kerak. Aziz talabalar, sizlar ham ishga kirganlaringda ishlagan jarayonida shu ansambl tashkil qilishda ansambl sinfi fanini mana shu institutda o'rgangan bilimlaringizni o'sha maktabga bo'ladimi? Musiqa maktablarida, o'rta maktablarda bo'ladimi? Shunday maqsad vazifalarda bundan da yuksak qilib, mustahkamlab shu o'zlaringizga maqsad qilib qo'ysalaringiz o'rinli bo'lardi. Bugun ansambl sinf fanidan sizlar bilan Jonon kuyini o'rganmoqchimiz. Jonon kuyi Muhammadjon Mirzayev bastakorimizni mualliflariga mansub. Qisqacha qilib aytmoqchi bo'lsak, Muhammadjon Mirzayev haqida sizlarga ma'lumot bermoqchi bo'lsak, Muhammadjon Mirzayev 1913-yil 13-avgustda Toshkent shahrida tavallud topganlar. O'sha bastakor sozanda mutaxassisliklari Qashqarubobi bo'lgan. Qashqarubobini o'zi O'zbekistonga olib kirish, takomillashtirish Muhammadjon Mirzayev bosh bo'lganlar. O'zbekiston xalq artisti unvoniga sazovor bu kishi. Dastlab To'xtasin Jalilov, Jo'raxon Sultonov kabi ustozlardan musiqa asarlarini o'rganganlar. 1953-yili Toshkent davlat konservatoriyasini tamomlagan, O'zbekiston davlat filarmoniyasining xalq cholg'ulari orkestrida sozanda, o'zbek ashula va raqs ansambllarida, keyinchalik shodlik va lazgi ansambllarida rahbarlik qilib kelganlar. Qashqar bobining mohir ijrochisi sifatida va uning ommaviylashuvi va repertuarining boyishiga katta hissa qo'shganlar.
Bastakorlik faoliyatida yangicha talqin yo'llarini kashf etib, o'z maktabini yaratgan san'atkorlardan hisoblanadi bu kishi. O'zbekiston milliy, ayniqsa Farg'ona Toshkent musiqa usullarida tayanib, lirik va raqs kuylari Dildor 1-2, Bahor valsi, Yangi tanavor, Tongi malikasi, Tong malikasi, Dildor o'ynasin va boshqa shu kabi kuylar, Ashulla qo'shiq va Yallalar, Mehnat ahli, Ko'zlaring, Surating, Yor istab, Qachon bo'lg'ay, Yakka bu Farg'onada, Farg'ona bo'ldim, Shirmonoy, Oltin sandiq va boshqa ko'pgina asarlarni yaratganlar. Muhammadjon Mirzayev bastalagan musiqalar o'zining nafisligi, ohangdorligi, mazmuni va yorqin milliy ruhi bilan ajralib turadi. Konsert dasturlarida xalq o'zbek bastakor va kompozitorlari asarlari ko'rmadim, Doniz Zokirovniki, lirik kuyi To'xtas Jalilov va boshqalarni mahorat bilan kuylarga ustalik bilan salqal berib ijro etganlar. O'g'illari Shavkat Shavkat Muhammedov sozanda, Qashqar bobo va bastakor, O'zbekiston xizmatkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, Do'stlik ordeni bilan mukofotlangan. O'zbek navo davlat birlashmalarida sozandalik qilib kelganlar. Shu asnoda bugun sizlar bilan shu jonon kuylarini o'rganish maqsad shu Muhammadjon Mirzayev masalan Qashqar boboga ko'p hissa qo'shganliklari uchun shu kishini asarlarini tanlaganmiz repertuarga. Sizlarga birinchi o'sha jonon kuyini ijro etib beraman. Diqqatlik bilan tinglaysizlar degan umiddaman. Jonon kuyi o'rtacha tezlikda 2-4 o'lchovda tonallikka la minorda yozilgan. Aziz talabalar, notasını koyacağım ben.
Buyurun. Şu asar boyunca sizler uygun vazife tutup gelesizler. Muhammed Can Mirzayev hakkında köprü malumu toplayıp gelesizler. Canım bugün tahlil kılıp, anotatsiya kılıp, çıroyla kılıp, çoğalıp, yollayıp gelesizler bu dersimiz geçer. Men Qashqarbob mutaxassislik Qashqarbob o'qigan uchun sizlarga rubobda ijro etib berdim. Ansamblda keyingi darslarimizda bu ijroni qayerida qaysi cholg'u cholishini aytib o'taman. Bugungi darsimiz shulardan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.